Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana bitta Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridan bitta pritsepimiz sotilgan. Фаркоп larini mana o'rnatib berdik. Pritsepimiz размер i 2.30 ga 1.30 размер ida bo'ldi. Lasetti baronlarda mana juda baquvvat, 1,5 tonna yuk ko'taradigan qilib, baquvvat qilib tayyorlab berdik. Rama мост lari mana буровой труба dan qilingan. Стременка lar qilingan, 53 ta мусор ni ushlab turuvchi стременка lardan qo'yilgan. Bir мост lik, ikki мост lik pritseplarimiz tayyorlari ham bor. Заказ asosida ham tayyorlab beramiz. Murojaat uchun telefonlarimiz mana: 99 577 46 46, 88 528 46 46 nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Layklar bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Ichkarida mana tayyorlanayotgan jarayonlari bo'lib turibdi. Bir мост lik, ikki мост lik pritseplarimiz tayyorlari bor. Obuna bo'lib, layklari bosib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz mana. Har xil размер da: 2 metrga 1.30, 2.30 ga 1.30, 2.40 ga 1.40, 2.5 ga 1.5, 2.5 ga 1.5, ikki мост liklarimiz bor. Manzilimiz mana Osiyo bozor, Eshanshaytdan kelishda Osiyo bozori yetmasi katta 8 etajli дом qurilyapti. Shuning ro'parasida Avto Suhrob servis mana. Mana 8 etajli дом ning ro'parasida. Bu yerda ham mana ikki мост lik, bir мост lik pritseplarimiz bor. Mana bu yerda zo'r ikki мост lik pritsepimiz, ramalar Schindlerdan, juda baquvvat qilib tayyorlangan ikki мост lik pritsepimiz tayyor bo'lib turibdi. Egasini kutib turibdi, juda baquvvat qilib tayyorlangan. Размер iga keladigan bo'lsak, 2,5 ga 1,5 размер da bo'lgan. Lasetti balonlarda mana. Pritsepni рессор idan, pritsepni traktorning тележка sini рессор idan qilingan. Bir мост lik, ikki мост lik pritseplar tayyorlari bor. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin yoki заказ asosida ham tayyorlab beraveramiz.